Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoqlar ishtirokchilari. Mana yonimda o'tirgan turmush o'rtog'im Gulnora yoshi 64 yoshda. Bundan qariyb 7-8 yil oldin o'ng oyog'i tazobedrenniy koksartroz bo'lgan, og'rigan. Lekin operatsiyalardan qo'rqib uzoq vaqt davomida operatsiya qildirmadi. 3 kunga uzoq vaqt operatsiya qildirmaganligi sababli bu yerda yemirilish, nekroz paydo bo'ldi. Keyin biz internetda shu doktor Pradipni reklamalarini ko'rdik. Shun doktor Pradipni oldiga keldik. U kishi bizga operatsiya qilishni tavsiya qildilar. Biz Hindistonga borib shu tazobedrenniy sustavi endoprotez, mana doktor Pradipni o'zlari endoprotez qo'ydilar. Juda yaxshi hozirgi holatda. Bu kishi operatsiyadan keyin 3 kun o'tmasdan yurishga boshladilar. Og'riq degan narsani sezganim yo'q deb gapiryaptilar, lekin men ham guvohiman shuni. O'sha yerda men birgalikda soprovождение qilib, birgalikda bo'ldim. Hozirgi kunda mana bir oydan sal ko'proq vaqt o'tdi, yurishga boshladi. O'zi hech qanaqa yordamsiz hozir normal yuryapti. Og'riqlar umuman qolib ketgan. Shuning uchun biz doktor Pradipga juda katta rahmat aytamiz. Umrlari uzoq bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Bunaqa odamlar borligi juda ko'pchilikka nima deydi, yordami tegyapti. Bunaqa odamlar ko'paygani yaxshi. Biz juda minnatdormiz. Qo'llari gul bu insonni shunaqa yaxshi operatsiya qildilar. Men og'riq ham sezgan yo'q, boshqa ham sezgan yo'q. Шрама тоже нету. Шрама тоже нету. Okey, good. Juda yaxshi, biz juda xursandmiz. Rahmat.